Yaqinda bitta video ko'rib qoldim. Yosh ota bolalariga sovg'a olganda, syurpriz sifatida uyiga bolalarni olib boryapti. Uyga o'sha velosipedlarni terib qo'yibdi. Bolalarim, mana sizlarga sovg'a oldim, ko'zlaringni yuminglar, mana ochinglar, deyapti. Bolalar yugurib ketib minyapti. Bolalar shu darajada xursandki, bolalar boyagi ne'matga, sovg'aga erishgandan keyin minib endi yuguraman deganda, shoshmanglar, shoshmanglar, buni shukri sifatida kim meni duo qiladi, deyapti. O'shanda bitta o'g'il, to'ppi kiygan o'g'ilchasi duo qilyapti. Duoni go'zalligiga qarang: otamni ishlariga baraka bergin, yaxshi insonlar bilan yo'ldosh qilgin, deb duo qilyapti. Mana bundaqa tarbiyadan keyin bu yigitlardan ulug'lar chiqmay, allomalar chiqmay, kim chiqadi? Otani e'tibori bolani shu darajada yuksaltiryapti. A bugungi kun ba'zi otalarchi, bolasiga vaqti yo'q, ha, kun uzoq ishga ketadi, kechqurun kelsa telefondan bo'shamaydi, yotadi divanga oyog'ini cho'zib, unday u yoqqa, bunday bu yoqqa. Oxiri aytadi keyin katta bo'lgandan keyin: bolam menga bemehr. O, baraka topgir, hozir sen bolangga vaqt ajratmasang, ishon, erta senga bolang vaqt ajratmaydi.